Man buni uzr bilan aytaman. Yoshi ulug' otalarimiz turishdi, mashaalloh. Biz qo'limiz ko'ksimizda, doim sizni duoyingizga xaridormiz. Yoshlarga nisbatan aytyapman, onaga nisbatan, otaga nisbatan baraka topkur, ehtiyot bo'ling. Ahmadul Asqaloniyni rahimahullohning so'zlari bor ekan. Ota ona ko'chadan kelgan paytida farzand o'tirgan bo'lsa-yu, o'rnidan turib hurmat qilmadimi? Farzandning iqbolidagi fayzini, barakasini yeb qo'yadigan manqurtga aylangani o'sha birinchi qadam ekan. Ota ona kelgan paytida o'rnimizdan turamiz. Mana shunday turamiz. Bizni qiblagohimiz ular. Bizni emizgan, Yosin bilan emizgan, tahorat bilan emizgan, Bismillahirrohmanirrohim bilan emizgan ulug' zotlar, ularga nisbatan hatto ota-onani huzurida shu darajadaki, ota-onani huzurida farzand haqqi yo'qki deylar oldida yurishlikka. Bu beodoblikka kiradi. Bu farzandni nazardan qolishligiga sabab bo'ladi. Vaholanki qaysi farzandlarki ota-onasini huzurida oyoq uzatib bemalol o'tirsa. Biz ustozimiz Alloh rahmat qilsin, u kishi aytgan edilar, men otamning huzurlarida u kishiga Alloh taolo 20 yil qaradim. Betob bo'lib oyoq qo'llari ishlamasdan yotdilar dedi. 20 yil. Allohga qasamki dedilar. Allohga qasamki, biror marta men otamning huzurlarida oyog'imni yozmaganman deylar. Cho'kka tushib o'tirganman. Allohim mabodo shu xulq, mana shu qilgan amalim seni roziliging uchun qilgan bo'lsam, Parvardigor, meni gunohlarimni kechirgin. Ey shogirdlarim, sizlar guvoh bo'linglar deb yig'laganlar. Ota-onasini huzurida baqirish, ularga qo'pol muomala qilishlik, siz bilmaysiz, jim turing deyishlik, umuman bu narsalar birortasi ularga qo'limizni begiz qilish, hattoki poyabzalini yechmasdan ota-onasiga nisbatan muomala qilgan odamni eng og'ir gunohlar kutayotganligi haqida ulamolarimiz aytadilar. Shuning uchun demak, har birimiz yoshlar, ayniqsa akalarimiz, ukalarimiz ehtiyot bo'laylik. Baxt saodatni boshqa joydan axtarmang. Siz uchun alohida bir ishim yurmayapti, unaqa bo'lmayapti, men ko'p joyda aytyapman. Ey baraka topkur, dam soladigan domlani keragi yo'q. Eng katta domilla ota-ona. U rus bo'ladimi? U yahudiy bo'ladimi? Majusiy bo'ladimi? Nasroniy bo'ladimi? Xotinning xunugi chiroyligi bo'lishi mumkin, onaning xunugi bo'lmaydi, onani yomoni bo'lmaydi, onani albatta u jirkanadigani bo'lmaydi. U ona bizni bunyodkorimiz, bizni bog'bonimiz, bizni dunyoga keltirgan, bizning ana shunday ulug' bir sinoatda birinchi buyuk yaratuvchi Alloh taolo bo'lsa, ikkinchi Alloh taolo sababiyada yaratuvchi qilib ota-onalarimizni qildi. Demak, ular duo qiladimi? Duo qilmaydimi? Qo'lini ko'tarib duo qiladimi? Qo'lini ko'tarmaydimi? Oy, bizni haqqimiz yo'q u yoqqa aralashishga. Biz xizmat qilamiz faqat. Xo'p bo'ladi deymiz. Qo'limiz ko'ksimizda turadi. Onajonim, vali ne'matim mani, otajonim, mani qiblagohim, mani tabarrukum, mani Ka'batullohim. Mana shundan u yoqqa o'tishda haqqimiz yo'q. O'zimizni bir yig'ishtirib olaylik. Bir oldi orqamizga qarab olaylik. Ularga qilayotgan munosabatimizga bir e'tiborliroq bo'laylik. Biror marta onamizni olib shahrimizdagi eng go'zal bir tamaddixonaga onajonni o'zlarini xonimlarcha kiyintirib, qani ona yuring, faqat ikkovimiz deb biror marta olib borganingizni eslaysizmi? Onajonni o'zlariga ro'para kelib, man onajon, man sizni yaxshi bilaman, ertalabki taomga mana buni yaxshi ko'rasiz, kunduzi mana buni yaxshi ko'rasiz, qishda kiyadigan mana bu kiyimlarni yaxshi ko'rasiz, yozda esa mana mayda gullik mana bu chit ko'ylaklarni, adras atlaslarni, mana bu hozirgi yoshi ulug'larga monandonasini yaxshi ko'rasiz degan narsani qani birma-bir necha raqamgacha qo'lingiz hech bo'lmaganda mana shu o'ng qo'lingizni birinchi raqamini tugata olasizmi? Savol bering o'zingizga. Man farzandman, qani onamni qanchalik yaxshi ko'raman? Onamni aytmasdan turib qo'l telefonlarga pul tushirdimmi? Onam aytmasdan turib dori-darmonlar keldimi? Qani mana shu 5 ta raqamdan u yoqqa o'ta olsangiz, demak siz eng baxtli bugungi kunni avliyosi desa xato bo'lmaydi. Lekin shuni qila turib, shu xizmatni qila turib minnat qilyaptimi? Qo'pol muomala qilyaptimi? Jirkib beryaptimi? U hatto u qo'l ko'tarishga ham arzimaydigan eng fasodlik, Eng dunyodagi haqiqatda pastkash odamdan boshqa odam.